آعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه baqara surasining birinchi va ikkinchi oyatlarida olloh aytadi alif lom mim ushbu kitob unda shak yo'qdir va yunus surasining uchinchi oyatida inna robbakumullohu robbukum fabuduhu albatta sizlarni robbinglar olloh u samovat va yerni olti kunda yaratgandir so'ngra arshga ko'tarilgan ishlarni o'zi tadbir qiladi uning iznisiz biror shafoatchi yo'qdir ana shu sizlarning robbinglar ollohdir ungagina ibodat qilinglar eslatma olmaysizlarmi deydi yana haj surasining qirq yettinchi oyatida albatta robbingiz huzuridagi bir kun sizlar sanaydigan kunlardan ming yilga tengdir deydi va mo'minun surasining o'n ikkinchi o'n uchinchi oyatlarida inson yaratilinishi haqida aytadi

bo'yinlarida kishanlar solinganlardir va ana o'shalar do'zax azhoblaridirlar ular unda mangu qoladilar bugun o'n beshinchi fevral ikki ming yigirma ikkinchi yil sajda surasining tafsirini boshlaymiz bu sura sajda deb nomlanishini sababi surani o'n beshinchi oyatida sajda oyati keladi kimdir aytishi mumkin sajda oyati boshqa suralarda ham borku nimaga endi aynan shu surani sajda surasi deb nomlanadi bu endi shunaqa deb tanilib qolgan to'g'ri aslida boshqa suralarda ham sajda oyatlari bor va shuning uchun ba'zilar buni sajda emas alif lam mim tanzil surasi deb ham nomlaydi bu sura makkada nozil bo'lgan mavzular ham aqoid mavzulari doimgidek suraga kirishishdan avval mavzularni bo'lib olsak surada birinchi mavzu uchinchi oyatga qadar qur'on haqligi isbotlanadi bu ham aqida mavzusi mana keyin to'rtinchi oyatdan o'n birinchi oyatga qadar rububiyat va ulugiyat gapiriladi ya'ni allohni yaratuvchi ekanligi bilan isbot qilinadi sig'inishni uni o'ziga qilish bular ham aqida mavzulari bu ikkinchi mavzu keyin o'n ikkinchi oyatdan yigirma ikkinchi oyatga qadar uchinchi mavzu boshlanadi u ham aqida mavzusi unda qiyomatdagi jinoyatchilar ahvollari ularni dunyodagi sifatlari qanaqa odamlar bo'lgan ular va taqvodorlarni qiyomatdagi holatlari ularni dunyodagi sifatlari qanaqa bo'lgan mana shu haqida gapiriladi bu uchinchi mavzu to'rtinchi mavzu yigirma uchinchi oyatdan boshlanadi yigirma oltinchi oyatga qadar unda o'tmishdan ibrat olishga chaqiriladi insoniyatni keyin beshinchi mavzu oxirgi xotima mavzusi u yana avvalgi mavzuga ya'ni qiyomat masalalariga dalillar keltirishga o'tilinadi va tahdid bilan kofirlarga qiyomat tahdidi bilan yakunlanadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam va boshqa qiyomatga qadar keladigan mo'minlarga esa sabr tilash bilan mavzular yakunlanadi demak beshta işte mavzu bor o'ttiz oyatda bu surani fazli haqida imom buxoriy va muslim rivoyat qilganlar abu hur roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam juma kunining tongida bomdod namozini farzida birinchi rakatda mana yani shu alif lam mim tanzil surasi sajdani ikkinchi rakatda hal ata alal inson inson surasini o'qiganlar sababi juma kunini bomdodiga buni xoslanishini bu ikkala surada ham qiyomat haqida gap ketadi va xususan mana bu surada sajda surasida dunyoni olti kunda yaratilinib oxiri olloh arshga istivo qilganligi haqida gap boradi bu qiyomat degani chunki yettinchi kun juma kuni qiyomat kuni ana shu uchun ham bu suralarni juma kuni tongida ya'ni qiyomat bo'ladigan kunda o'qiganlar sajda va inson surasini va yana imom termiziyda jobir roziyallohu anhudan hadis keladi aytganlar nabiy sallallohu alayhi vasallam alif lam mim tanzil sajda va taborak suralarini o'qimasdan uxlamasdilar deydilar demak uyqudan avval o'qib yotish sunnat bo'lgan suralardan mulk surasiga qo'shib mana yani, shu sajda surasini ham o'qilinishi afzal endi bu suradan bugungi qismda o'rganadigan mavzularimiz yuqorida aytganimizdek qur'onni haq kitob <laughs> ekanligiga dalillar keltiriladi osmon yerni olloh olti kunda yaratilishi yaratishi a uning sabablari haqida gapiramiz inson yaratilishi haqida qanday yaratilgan bo'lsa inson shunday qayta tirilishi haqida jinoyatchilar kimligi ularni qiyomatdagi jazolari haqida bugungi <laughs> mavzuyimizda shu sura alif lam mim hariflar bilan boshlanadi buni ko'p tushuntirdik sababini nima uchun qur'onda ba'zi suralar shunaqa harflar bilan boshlanadi buni sababini keyingi oyatlar o'sha suralarda o'zi bayon qilib bergan bo'ladi odatda masalan mana bu yerda ham alif lam mim degach kitob zikri kelyapti tanzilul kitob nozil qilingan kitob deydi bu degani ana shu olloh tomonidan nozil qilingan kitob sizlar o'zinglar ishlatadigan alif lom mim harflari bilan nozil bo'lgan agar bu kitob <tip> rasululloh sollallohu alayhi vasallam tomonidan to'qilgan bo'lsa <tip> sizlar ham alif aliflam mimlarni ishlatinglarda to'qinglar shunaqa kitob degan ma'no bor shuning uchun ham harflar bilan boshlanib doim davomida kitob zikri va bu kitob to'qi zikri keladi demak ma'no shuki alif lam mimdan iborat alifbolar orqali olloh gapirdi u alif bolar orqali sizlar ham gapirasizlar agar qur'on soxta bo'lsa to'qinglar sizlar ham lekin olloh lomlar bilan gapirishini va inson alif lomlar bilan gapirishini farqi bor ekanda buni misoli masalan olloh yaratadi inson yasaydi lekin farqni qarang bitta misol inson bir narsa yasaganda uni qadoqlasa ustiga selofan o'raydi olloh narsa yaratganda uni qadoqlasa uni o'zini jinsidan ustiga pus qoplaydi masalan mevalarda endi farqni qarang inson qadoqlaganda ustiga qoplaydigan pusti silifani tabiatdagi eng zararkunada narsa u chirimaydi ham ham butun tabiatga minglab yil zarar berib turaveradi lekin olloh qadoqlaganda yasagan yaratgandagi ustiga qoplagan pustlarini qarasangiz u ham tabiatdagi qandaydir bir jonivorlarga iste'mol qilishligiga ozuqa bo'ladi hech qachon minglab yil chirimasdan zarar ko'randa bo'lib qolib ketmaydi shu bir misol demoqchimanki olloh bir narsani ishlatishi bilan banda ishlatishini farqi ana shunga o'xshab mana bu harflar alifboni ham olloh ishlatganda qur'onga aylanar aylanarkan banda ishlatsa uni bandani o'zini gapiga aylanadi ammo shu harflardan tashkil topadi ollohni kalomi ham bandani kalomi ham keyin aytadiki tanzilul kitobi la fi <-fiyy> bu nozil qilingan kitobdir unda shak yo'qdir deydi qaysi kitob nazarda tutilyapti albatta qur'on nazarda tutilyapti lekin tanzilul kitob degani kitobning nozil qilingan ko'rinishi degani bu nima degani endi buni ma'nosida aytishganki ya'ni bu bizni qo'limizdagi de kitob tepadagi kitob lavhul mahfuzning bizga nozil qilingan ko'rinishi bu ana shu tanzilul kitobning ma'nosi bu kitob u yoqdagi kitobning nozil bo'lgani degani la roybafi unda hech qanaqangi shak yo'q bo'lgan kitob bu ya'ni u yoqdagi bilan bu kitab, yani. yoqdagi yani, bir xil tushgan hech kim shuning uchun ham o'zgartira olmaydi uni bu kitob min robbil alamin olamlar robbisi tomonidan kelgan biz doim aytamiz agar bugun dunyo podshohlaridan bir podshoh sizga bir maktub yo'llasa bu sizni qanday xursand qiladi endi olamlar robbisidan kelgan maktub nimaga mo'min odamni xursand qilmaydi nimaga qiziqmaydi tasavvur qiling ertalab uyg'onsangiz elektron pochtangizda katta davlat boshlig'idan maktub turibdi shuni türü. ochmasdan chidab tura olasizmi nima deyapti ekan bu deb inson chidamaydi ochib ko'radi albatta manaman degan avliyo odam ham ochib ko'radi nima deyapti bu deydi endi qanday qilib inson ollohdan kelgan kitobni ochib ko'rmaydi ichida nimalar borligini u robbil alamin deb keyin robbil alamin so'zini ishlatilganda yana bir ma'no bor <laughs> bu yerda u olamlarning robbisi bo'ladida sizlarni olaminglar uni nazaridan chetda qolib ketami sizlarni olaminglarga qonun tushirmaydi sizlar nima o'zinglar chiqarib olishinglar kerakmi qonunarni yo'q modomiki u butun olamlarning robbisi ya'ni tarbiyalovchisimi uni qonunlarini ham o'zi chiqaradi yani. degan jumladan sizlarni yani olaminglar ham ana shu muqaddima bilan sura boshlanyapti keyin endi osha kitob haqidagi shubhaga javob beradi yoki ular buni to'qib oldi deydilarmi qur'onda mana shunaqa oyat yetti marta kelgan yunus surasini o'ttiz sakkizinchi oyatida hud surasini o'n uchinchi oyatida yana hud surasini o'ttiz beshinchi oyatida ambiyo surasini beshinchi oyatida furqon surasini to'rtinchi oyatida sajda surasini uchinchi oyatida ahqof surasini sakkizinchi oyatida bu raqamni qarangda yetti marta takrorlangan yani. xuddiki haligi it yalagan narsani yetti marta qatron qil degandek chunki toza bo'lib ketadi toza bo'lmaydigan narsa ham yetti marta yu'ilganda ana shunga <laughs> o'xshab kofirlarni miyasi yetti marta yuvilgan mana shu gap bilan ular buni to'qidi deydilarmi ular buni to'qidi deydilarmi ular buni to'qidi deydilarmi deb yetti de marta de takrorlanadi qur'onda agar bu rasululloh tomonidan to'qilgan bo'lganda olloh shuni iqror bo'lib qarab turarmidi bit odam chiqib payg'ambarlikni de, davo qiladida ollohdan kitob keldi deydi keyin yetti marta o'sha kitobida bu to'qilmagan deydi agar shu gaplar yolg'on bo'lganda olloh haqiqiy payg'ambarni jo'natib haqiqiy kitobni tushirib unda bu gaplarni yolg'onligini isbotlab qo'ygan bo'lardi bir yarim ming yil bo'ldiki unday qilmadi yani olloh mana bu dalilki bu kitob haq ana shuning uchun ham bal balual haq deydi oyatni nomi balki ana shugina haq kitobdir o'zi robbingizdan kelgan haq kitobdir nega keldi bu kitob o'liklarga tilovat qilish uchunmi yoki nikoh motamlar to'ylarda o'qish uchunmi yo'qbir qavmlarni ogohlantirishingiz uchunki u qavmlarga sizdan avval biror ogohlantiruvchi kelmagan shoyat ular hidoyatlansalar demak hayot yo'lini bayon qilib keldi bu kitob birinchi o'rinda shu kitobni lug'atida gaplashadigan odamlarga keldi ularki arablar ular ibrohim ismoil alayhissalomdan keyin ularga boshqa biror ogohlantiruvchi payg'ambar kelmagan chunki ana shular nazarda tutilyapti bu yerda bu haqida yasin surasining oltinchi oyatini tafsirida ham gapirdik ya'ni qurayishliklar ismoil alayhissalomdan keyin rasulullohgacha ularni ichida payg'ambar kelmagan ular qip qizil botil dinlardan ham umuman e'tiqodi yo'q hech qanaqangi nasroniylikmi yahudiylikmi ana shunaqa narsalardan ham bariy odamlardi ya'ni yiroq endi olloh payg'ambarni o'shanday odamlar ichiga ya'ni ma'lumoti nol sodda qilib aytganda ana shu odamlar ichiga jo'natgani bir ishoraki ba'zan botil diyonatdan diyonatsizlik afzal bo'lar ekan ya'ni mana qarang nasroniylik buzilib ketgan botil diyonat edi yahudiylik ham xuddi shunday qurayshda bo'lsa aytarlik diyonat yo'q o'zi ishonmaydi hech narsaga lekin o'shalarga foydasi bo'ldi ana shuni chunki u fitrati baribir ham aslga qaytishlikka yaqinroq buzilib ketgan dinni egallab olgan odamdan ana <coughs> shu yuqoridagi so'zni ma'nosi ba'zan inson botil narsani din tutib olganidan dini yo'q bo'lib yurgani yaxshi bo'lar ekan qizig'i shu narsaga ba'zan tog'utlar o'z qo'li bilan yordam berar ekan masalan bir millat ichida dindorlar ko'payib ketyapti deb odamlarni de dinida de siquvga olaveradi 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 shunday vaziyatga borib qoladiki xalq miyasi bo'm bo'sh bo'ladi makka mushuklariga o'xshab keyin ularga kelgan haq to'g'ri miyasiga joylashadi ba'zi bir ikkita johil do'zaxiy bo'lishi kerak bo'lganlari bundan mustasno bo'lsa ham mana ular quron tushganda ham bo'ldi abu jahl abu lahabga o'xshaganlar lekin sahobalar va sahobalarni zurriyotlari bo'm bo'sh miyadan eng to'g'ri yo'ldagi odamlar chiqdilar yahudiylar nasroniylar bo'lsa o'shanegicha qolib ketdi aksari ularni demak olloh bir millatlarni ularni johil qilib tozalaydi tozalaydigan demak quraysh ham mana shunday bo'ldi ularga sizdan avval biror ogohlantiruvchi kelmagan edi endi kelganda nima bo'lar ekan hidoyatlanish uchun kelan endi ular hidoyatlanishi uchun deganda dalilki ular shu quron kelgan paytda garchi johil bo'lsa ham zalolatda bo'lgan ekan ana shu dalil biz bir odamni zalolatda deb aytishimiz uchun uni johilligi unga uzr bo'lmaydi to'g'ri uni jazolash uchun dunyodami oxiratdami unga hujjat qoyim qilish kerak lekin bir odam zalolatdami bilib zalolatda yuribdimi bilmay zalolatda yuribdimi undan qat'iy nazar uni zalolatda deyiladi öh, hidoyatlanish kerak deyiladi johilligi uchun uni hidoyatda deyilmaydi mana olloh ularni biror ogohlantiruvchi kelmagan deb turib lekin bular hidoyatlanishi kerak demak deyaptizada degani hidoyatlanish kerak degani endi bir savol tug'iladi kimdir aytishligi mumkin mana qur'onda aytib qo'yibdikanku biror ogohlantiruvchi kelmagan qavmga bu kitob deb demak nasroniy va yahudiylarga tegishli emas bu kitob chunki ularga ogohlantiruvchi kelgan o'zini payg'ambarlari desa bu aytiladiki mutashobih oyat kimga kim kelgani ki, kim ki haqida gapirayotgan yo'q bu yerda qur'onni umumiyligini rasulullohni risolati umumiyligini boshqa muhkam oyatlarga qarab amal qilinadi rasululloh umumiy payg'ambar ekanligi haqida oyatlar ko'p keyin olloh o'zini rububiyati ya'ni yaratuvchilik sifatlari orqali o'zini bandalariga tanishtiradi olloh olloh u shunday zotki samovat va yerni va ular o'rtasidagi narsalarni olti kunda yaratgan so'ngra arshga iste'vo qilgan ko'tarilgan ya'ni sizlarga undan bo'lak vali avliyo ya'ni himoya qiladigan shafi shafoatchi yo'q axir eslatma olmaysizlarmi deydi ana shu rububiyat orqali luhiyatni tanishtirish degani ya'ni uni yaratgan buni yaratgan deyaptida ho'p nima qilish kerak shu uchun undan o'zgani o'zingga avliyo deb olib vali tutib sig'inma undan o'zgaga meni shafoat qiladi deb sig'inma deyapti eslatma olmaysanmi demak rububiyat bilan ulug'iyatga dalil va da'vat qilyapti olloh qur'onda osmonu yerni olti kunda yaratganini yetti o'rinda zikr qiladi birinchisi arof surasining ellik to'rtinchi oyatida ikkinchisi yunus surasining uchinchi oyatida uchinchisi hud surasining yettinchi oyatida to'rtinchisi furqon surasining ellik to'qqizinchi oyatida beshinchisi mana sajda surasining to'rtinchi oyatida oltinchisi qof surasining o'ttiz sakkizinchi oyatida yettinchisi hadis surasining to'rtinchi oyatida osmonu yerni ya'ni yetti osmonni yetti yerni olti kunda yaratib keyin arshga ko'tarilganini quronda olloh mana shu yettita oyatda zikr qiladi faqat bittasida qof surasini oyatida o'ttiz sakkizinchi oyatida arshga ko'tarildi degan joyi yo'q davomida demak oltitasida osmonu yerdi olti kunda yaratganligini zikr qiladi yettinchisida undan keyin ashka ko'tarilgan degan joyi yettinchisida de kelmagan faqat nimaga e, bunaqa ya'ni olti marta olti kunda yaratganligini zikr qiladi bu qur'onda xabar qilinayotgan mana shu olti raqamiga olti osmon olti kunda ularni yaratilganligini bog'langanidan ya'ni raqamlar kitap bir biriga munosib bo'lishligidan bunda ham qur'onni rasululloh tuzmaganliklari kelib chiqadi chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu kitobni kitob shaklida qo'llariga ushlamaganlar rasulullohni zehnlarida bo'lgan qur'on rasululloh zehnlarida o'qishni bilmay yozishni bilmay bir narsani olti marta zikr qilishdi va yana olti kunda yaratilinayotganligi haqidagi gapni olti marta zikr qilishni qayerdan biladilar rasululloh matematik hisob kitobda ya'ni bu rasulullohga haqorat emas balki ana shu rasululloh sollallohu alayhi vassallamni umumiyliklari va shu fazilat rasulullohga demak ki, bu kitob olloh tomonidan nozil qilingan unda nima gapirilyapti va nechi marta gapiriladi ana shu narsalar ham inobatga olib gapiriligan yetti osmon yetti yer yaratilinish haqidagi gap yetti marta kelyapti va olti kunda yaratilinganligi haqidagi gap u ham yetti marta kelyaptida uni ichida olti martasida arshga istevo qildi degan joyi ham bor yettinchisida yo'q faqat nega chunki olloh olti kunda yaratib keyin arshga iste'vo qilgan yettinchisida ya'ni mana yani. mana yani bu oyatda ham shunday deyapti olti kunda yaratib so'ngra arshga iste'vo qilgan yani. xullas bular hammasi qur'onni olloh tomonidan nozil qilingan kitob uni oldiyu ortidan botil kelmaydigan kitobligiga dalil endi bu kunlar qanaqa kunlar ya'ni olloh osmonni yerni olti kunda yaratganligi ma'lumki bu bizni kunlar emas albatta chunki bizni kunlarimiz dushanba seshanba degan kunlar o'zi dunyo yaralingandan keyin insoniyat hisob kitobida kelib chiqdi bu olloh osmonni yerni yaratayotgan paytda unaqangi sanoq kunlarni adadi yo'q edi demak bu bizni tushunchamizdagi kunlarga taqqoslanadigan bosqichlar ibn abbos roziyallohu anhudan kelgan tafsira mana shuni quvvatlaydi u kishi aytganlar bu kunlarning har bir kuni olti kunni bizni kunlardan ming yilga teng deganlar chunki buni mana shu oyatni o'zida ham quvvatlaydigan ma'no bor oyatni davomida olloh keyingi beshinchi oyatda miqdaruhu alfa mimma al deydi bu ollohi huzuridagi kunlarning bir kuni sizlar sanayotgan kunlardan ming kuniga teng deydi shunga o'xshagan ma'no yana haj surasining qirq yettinchi oyatida ham keldi robbingiz huzuridagi bir kun sizlar sanaydigan kunlardan ming yilga teng dohak ham ohaht shunaqa tafsir kelgan bu bizni kun emas deganlar olti kunda yaratdi deganda ollohni huzuridagi kunlardan olti kunda yaratdi uni olti ming yil deb tafsir qilishgan endi ba'zi ulamolar aytadiki bu o'zi bizni bir bizni ming yilimiz olloh huzuridagi bir kunga tengligi bu ham cheklovmi yo'q buni ham cheklov deb bo'lmaydi sababi olloh e'tibor bersak shu haj surasining qirq yettinchi oyatida kaalfi ming yil kabi deydi bu degani aniq ming yil degani emas juda ko'p yil o'tib ketadi sizlarni huzuringlarda olloh huzurida bir kun o'tgancha degani ming raqami demak misol u mubolag'a tarzida ishlatilingan masalan olloh yahudiylarni dunyoga harisligini zikr qilarkan lfasana ularni birlari ming yil umr berilishini istaydi deb gapiradi bu degani ular undan ko'pini orzu qilmaydi degani chiqmaydi to'g'rimi ularga qo'yib bersangiz undan ko'pini ham istaveadi lekin arab tilida o'zimizni o'zbek tilidagi kabi ming raqami bir narsani ko'p degan ma'noda ishlatilishi uchun keladi masalan ming marta aytdim deydi o'zimizda ham ko'p aytdim degan ma'noda demak bundan chiqadiki bizni huzurimizdagi bir ming yil yoki o'n ming yil yoki yuz ming ehtimol milliard yillar olloh huzuridagi bir kunga teng keladi bundan chiqadiki endi olloh osmon yerni olti kunda yaratdi degani uni ehtimol olti ming olti yuz ming olti million milliard ehtimol undan ham ko'p nima bo'lganda ham olti bosqichda yaratdi degan gap chiqadi olti bosqichda işte. uni yilini sanog'ini olloh biladi olti bosqich işte nima bo'ladi endi desa koinot masalan birinchisi portlash bosqichi keyin sovush bosqichi keyin gazsimon holatga kelishi keyin unda quruqliklar paydo bo'lishi qattiq jismlar keyin hayot paydo bo'lishi keyin jonivorlar paydo bo'lishi keyin insoniyat paydo bo'lishi va hokazo <laughs> <laughs> ana shunga o'xshab oltita bosqichda işte olloh borliqni yaratdi endi yettinchisida nima bo'ladi bilamizki hadislarda kelgan dunyo juma kuni yaratilingan va qiyomat juma kuni bo'ladi deyiladi yettinchi kuni qiyomat boshlanadi juma kunida biz hozir mana shu kunda yashayapmiz ya'ni dunyoni oxirgi bosqichida shu kunda qiyomat bo'ladi va keyingi kun gün, yangi kuni haftani u oxirat boshlanishi bo'ladi demak qarang butun dunyo yaralgandan boshlab qiyomatgacha bir hafta allohni huzurida haftani yangi kuni u uh, oxirat kuni boshlanishi bo'ladi hamma narsa ana shu bir haftani ichida o'tib ketadi dunyodagi endi savol tug'iladi olloh dunyolarni bir lahzada yaratishga qodir ularni mana shunday olti kunda yaratishligi nima uchun kerak edi buncha vaqt buncha vaqtga ollohni ehtiyoji yo'q mana shu yaratilinayotgan koinotni ehtiyoji bor edi buni tushunish uchun bir misol keltiramiz masalan oshpazdan so'raysiz borib yoki novvoydan shu ovqatni pishirishga yoki nonni yopishga qancha vaqt kerak sizga deysiz novvoy yoki oshpaz aytadiki menga besh daqiqa kifoya lekin ovqat tayyor bo'lishi uchun bir soat qaynash kerak u masalliqni da besh daqiqada da solib qo'ya oladi yoki novvoy xamirni qorib qo'yishiga besh daqiqa kifoya undan keyingi ikki soat uch soat vaqt oshpazga yoki novvoyga kerakmi xamirga kerakmi novvoyga kerak emas xamirga kerak xamir ko'pish uchun kerak bu ham mana shunga o'xshaydi olti kunda yaratish ollohga kerak emas koinotga kerak u sovish kerak mana yuqorida aytganimizdek gazsimon holatga undan keyin qattiq holatga undan keyin suyuqlikka va hokazo bosqichma bosqich o'tishi uchun unga vaqt kerak xamirga vaqt kerak bo'lgandek ana shu uchun olloh uni bir lahzada yaratishga qodir bo'lsada shuncha bosqichlarda yaratdi endi shuncha bosqichlardan o'tkazib sizlarga hayot yaratib beradida olloh deyapti qarang sizlar kelib keyin bittasini avliyo deb unga sig'inasizlarmi yoki meni shafoat qiladi deb undan madas so'raysizlarmi eslatma olmaysizlarmi deyapti shuning uchun h sizlarga undan boshqa valiy ya'ni bir himoyachi yo'q yoki yok, yok, yok. shafoatchi odam keyin shu avliyolarga yoki shafoatchilarga sig'inganda ular meni ishlarimni bir tartibga solib beradi tadbir qiladi deb sig'inadi keyingi oyatda olloh aytadiki ular tadbir qilmaydi olloh tadbir qiladi yudabbirul ard u olloh ishlarini tadbir qiladi o'zi samodan tortib yergacha bo'lgan ishlarni so'ngra uning huzuriga ko'tariladi o'sha ishlar yana bir kundaki uning miqdori sizlar sanayotgan sanoqlaringdan ming yilga tengdir ana shu g'oyibu shahodatni biluvchi aziz rahim bo'lgan zotdir demak osmondan yergacha bo'lgan ishlar hammasini olloh tadbir qiladi boshqaradi nimaga endi inson kelib bir maxluqni avliyo tutib yoki shafoatchi tutib unga sig'inadi tadbir qilayotgan zotga sig'in ana o'shandan so'ra keyin uning huzuriga yana ko'tariladi deyapti ana shu yerdagi hamma ma'lumotlar kim nima qildi ollohn huzuriga ko'tariladi boshqaruv osmondan tortib yergacha o'zimizda aytganda ipidan ignasigacha degan ma'no bor bu yerda hammasi ollohni qo'lida ekanligi gapirilyapti keyin aytadiki shu ishlar ya'ni osmondan tortib yergacha bo'lgan amirlar olloh huzuridan tushishi so'ngra yana farishta uni olloh huzuriga ko'tarishi yoki o'sha ishlar ko'tarilishi hammasi bir kunda bo'lib o'tadi bu sizlar sanaydigan sanog'inglardan ming yilga teng deyapti buni tafsirida uch xil tafsir bor birinchisi farishta ollohni tu huzuridan tushishi va ko'tarilishiga olloh huzurida bir kun kifoya lekin bizni hisobimiz bilan o'shandan ming yil o'tib ketgan bo'ladi bu birinchi tafsir ikkinchi tafsir farishta bir kunni ichida ming yillik masofani bosib o'tadi bu ham o'sha tepadagiga o'xshagan yaqin tafsir uchinchi tafsir bu boshqacha tafsir olloh farishtalarga kunlik kunlik samovat va yerlarda bo'layotgan taqdirlarni topshiradi u olloh huzurida bir kunlik topshirilgan taqdir bizni huzurimizdagi ming yillikni taqdiri bo'ladi masalan ikki minginchi yildan keyin uch minginchi yilga qadar nimalar bo'ladi ana yani shuni olloh bir kunlik taqdir deb topshirgan farishtalarga ma'lumotini bu olloh huzurida bir kun bizni huzurimizdagi ming yillik taqdir demak masalan ikki minginchi yilgacha bo'lgan taqdir minginchi yilda o'zi farishtalarni qo'liga topshirilgan bo'lgan milodiy minginchi yilda ya'ni yoki milodiy birinchi yilda milodiy minginchi yilgacha bo'lgan taqdir farishtalarga topshirilgan bo'lgan mana bu uchinchi tafsir demak olloh bir kunlik ma'lumotni topshiradi ularga u bizni hisobimizdagi ming yillik taqdir bo'ladi uchala tafsir bilan qaraganimizda bitta ma'noga boryapti masala bu yerda bizni huzurimizdagi vaqt o'lchovlari bilan olloh huzuridagi maloikalar nazidagi vaqt o'lchovlari boshqacha ekan bu ochiq nisbiylik nazariyasi degani ko'p o'tdik de bunga o'xshagan oyatlarni maruf surasining tafsirida ham gapirdik faqat unda ellik ming yil deb keldi unga javob berdik ellik ming yil deyilgani ham ana shu nisbiylik nazariyasini quvvatlaydi ya'ni ehtimol ming yil ehtimol ellik ming yil vaqt bizni huzurimizdan muhim boshqacha nisbiylik nazariyasi chunki ayni mana shu aqidani ko'tarib chiqqan eshteyn uki makon va zamon bir biriga bog'liq va zamon tushunchasi makon ichidagi harakatdan iborat va harakat tezligiga qarab zamon sekinlashadi harakatsiz jismlarga nisbatan harakatli jismlarni vaqti sekinroq bo'ladi bu mana shu ayni oyatda ishora qilinayotgan narsa maloikalarni tushish va ko'tarilishi tezligidan ularda bir kun o'tar ekan lekin bizni huzurimizda ming yil o'tib ketgan bo'larekan minmatauddun sizlar sanagan sanoqlar deyapti bugun fizikadagi eng katta xiyonatlardan biri xususan bizni o'zbek tilida mana shunaqa qilib ta'rif berishadi fizika kitoblarida nisbiylik qonunining yaratuvchisi albert enshteyn deb gapiriladi bu yerda ikkita tajovuz bor birinchidan yaratuvchi deb gapirish u qonunni eynshteyn yaratmagan enshteyn tug'ilishidan avval ham bu qonun bo'lgan u kelib uni kashf qilib ketdi xolos isbot qilib ilmiy suratda ya'ni ikkinchidan yani. <laughs> yani ana shu ilmiy suratdagi kashfiyot ham mana so'zma so'z qur'onda turgan ekan a <laughs> <türkeni gel>. kimdir <laughs> nimaga endi shuni sizlar ertaroq chiqib aytmadinglar deganda ulamolar <laughs> tafsir kitoblarida bir yarim ming yildan beri aytib kelyapti bu gapni yani endi uni fizik sur'atda qonun qilib dunyo qabul qilmagani u dunyoni aybi bu nima qilish kerak edi uni ulamolar fizik qonun tarzida uni tajribalar bilan isbotlab berish kerakmid bu ularni ishi emas nazariy suratda isbotlab qo'ygan qadimda mana xabar qilib qo'yilgan keyin mana bizni o'zimizga ko'rinadigan olam ko'rinmaydigan olamlar borligiga ham mana shu oyat davomida ishora qilinyapti g'ayibu shahodatni ya'ni ko'rinadigan olamlarni hamma ma'lumotini biladigan zot ana shu ollohdir deyti u aziz va rahimdir nega oyat ollohning aziz va rahim ismlari bilan yakunlangan chunki agar shunday katta koinotni ishlarini osmondan tortib yergacha tadbir qilib turilmasa bu insoniyatga juda katta tashvish tug'dirardi biz hozir o'ylamaymiz yer aylanishini quyosh aylanishini uni g'amini qilmaymiz buni hammasini olloh chunki bizga rahm qilib tadbir qilib qo'ygan yani ana shu allohning rahmligidan va keyin buni bizga qudratimiz ham yetmasdi yerni aylantirishga quyoshni aylantirishga unga juda katta qudrat kerak edi u esa allohda bor u azizdir ana shu aziz bo'lgan qudratlik va maxluqlariga rahmlik bo'lgan olloh g'aybu shahodatni bilganidan hammasini sizlarga ana shuni taqdir qilib qo'ydi deyapti keyin aytadiki u yaratgan narsalarining barchasini go'zal qilib yaratgan bu oyatda ikki xil qiroat bor biz o'qiydigan qiroatimiz mana shu xola qiroati unga ko'ra ma'no shunday chiqadiki olloh hamma narsani yaratganda uni go'zal qilib yaratgan shuning uchun ham qarasangiz masalan tabiatda eng bir badbashara deb gapirilingan maxluqlar ham o'ziga yarasha shirin bo'ladi masalan kuchukni bolasini hamma yaxshi ko'radi to'ng'izni bolasini hamma yaxshi ko'radi hatto eshakni bolasini qarasangiz ham shirin bo'ladi bu uch narsa uch hayvon tabiatda eng bir xunuk badbashara maxluq deb tasvirlanadigan narsa lekin shirin shular ham ana shu oyatni ma'nosi olloh yaratgan hamma narsani go'zal qilgan bu ma'noni rasululloh sollallohu alayhi vassallamni so'zlari ham tasdiqlaydi bir sahobiy bir kuni kiyimini sudrab ketayotgan bo'lgan kiyimingni ko'tardilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam u aytganki yo rasululloh meni oyog'im qiyshiq ingichka odamlar kuladi ustimdan degan shuning uchun oyog'imni yopib yuraman kiyimimni sudrasam ham deb uzrini aytgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda ko'tar libosini ollohni yaratganni hammasi chiroyli deganlar imom ahmad rivoyat qilgan hadis demak ollohni mahluqotlarini xunuk deb ayblashga hech kimni haqqi yo'q bu nisbiy narsa masalan ba'zisi ba'zisidan xunukroq bo'lishi mumkin lekin xunuk deb mutlaq bir yomonlik mutlaq bir karohiyatni olloh yaratmaydi nisbatan kimgadir nisbatan xunuk kimga nisbatan chiroyli bo'ladi shuning uchun ham hech kimni yaratilingan xilqati bilan ayblab bo'lmaydi uni ustidan kulib bo'lmaydi bu yaratuvchini ustidan kulish bo'ladi alloh yaratgan narsalarning barchasini hasan ya'ni chiroyli qilib yaratgan ikkinchi qiroatxoqohu qiroati xolaqohu emas xolqohu unga ko'ra <laughs> <laughs> ma'no shundayki olloh barcha narsani xalqini ya'ni haloyiqini yaratganda unga ehson qilgan ya'ni unga o'zi ehtiyoji bor hamma hislatlarni unga muhayyo qilib yaratgan masalan olloh yovvoyi hayvonlarni yaratar ekan ular tabiatda yashashlik uchun kerak bo'lgan tirnoqlari o'tkir tishlari mana shu narsalarni o'zlariga qo'shib yaratgan o'txo'r hayvonlarni yaratar ekan shu o'tlarni chaynaydigan tishlar chaynashda yallig'lanib ketmaydigan og'izlar uni hazm qiladigan oshqozonlar ana shunga muhayyo qilib yaratgan suvni ichida yashaydigan hayvonlarni suvni ichida yashashga muhayyo qilib yaratgan osmonda uchadigan qushlarni uchishga muhayyo qilib yaratgan hamma narsaga olloh xilqatini ehson qilgan ya'ni tortiq qilgan <laughs> sovg'a qilgan evolyutsiya o'zidan o'zi bu narsani taqdim qila olmasdi darvin nazariyasida aytadi ular evolyutsiyadan paydo bo'lgan deydi nimaga unda dengizdagi baliqlar patli bo'lib qolmadi osmondagi qushlarga o'xshab nimaga osmondagi qushlar baliqlarga o'xshab tangachalik emas nimaga yirtqich hayvonlar bu o'tqur hayvonlarga o'xshab tuyoqlik emas unda hamma narsa qarasangiz hayvonlarda o'ziga keraklik asboblari bilan yaratilgan qizig'i insonda aql borligi uchun o'sha hayvonotlardagi biror narsa berilmagan insonga o'tkir tish uzun tirnoq yoki suvda suzishga tangacha osmonda uchishga pat chunki insonda aql bor u aqli bilan boshqa jonivorlardagi hamma narsani hosil qila oladi qilyaptiham tangachalik kiyimni -ki de yani kiyib dengiz tagida suzyapti qushni uchish qonunlarini o'rganib osmonda uchyapti yoki pichoqlar tig'lar bilan yirtqich hayvonlar qilolmagan ishlarni qilyapti hamma hayvonlardagi xilqatni inson aqli bilan yasayapti bu narsalar qanday evolyutsiyani o'zidan o'zi bo'lib qoladi u bilan bo'ladi mana bu olloh bergan xilqat ana shu ma'nosi hamma narsaga olloh xilqatini ehson qilgan ya'ni o'ziga keraklik xilqatni shuning uchun ham ularni ichidan mana xoslab insonni zikr qilyapti qilyaptiki insonning xalqini ya'ni yaratilishini esa loydan boshladi boshladiso'ngra ma uning naslini arzimas suvdan iborat suloladan qilib qo'ydi o'zini mo'minman degan odam shu gapdan keyin ham agar darvin nazariyasini ko'tarib inson maymundan paydo bo'lgan degan gaplarni maktablarda o'qitsa mana bu odam shu oyatga kofir bo'ladi endi olloh aytyaptiki bada insonni yaratishni loydan boshladi deyapti maymundan insonni yaratishni boshladi demadi olloh shunga ajablanaman men qanday bir odam o'zini musulmonman deydida de keyin maktabda yana bolalarga borib biz maymundan paydo bo'lganmiz degan dars beradi o'sha o'qituvchilar so'rasangiz o'zi musulmonman deydi ular ham kofirman desa to'g'ri endi shunga qarab gaplashiladi lekin o'zini musulmonman degan odam mana oyatga nima deydi olloh yolg'on aytgan bo'ladi evolyutsiya insondan boshqa narsalarda bo'lishini biz inkor qilmaymiz balki yuqorida aytdik olti kunda yaratdi degani ana shu o'zi evolyutsiya degani lekin inson shuncha hayvonlarni ichidan ollohuni xoslab keltirib aytyaptiki loydan boshlandi u deyapti so'ngra uning naslini suloladan arzimas suvdan chiqadigan suloladan qilib qo'ydi sulola nima degani sulola degani sal sala so'zidan kelib chiqqan bu salala yoki ajratib olingan narsa degani mana yani yani bu ham ilmiy mo'jiza oyatlardan ya'ni insonga uning shu ota bobolaridan uni genlari ajralib ajralib kelaveradi shuning uchun ham gohida bir inson yetmish ajdod yuqori bobosiga o'xshaydi ana shunda aytasizki bu insondagi genlar sullat ya'ni olingan uni o'sha yetmish avval yetmish ajdod avvalgi bobosidan salla degani sug'urib olinish degani u nima orqali sug'urib olinar ekan sulala ya'ni sug'urib olingan genlar in mahin arzimas suvdan sug'urib olingan bo'lar ekan u mani ya'ni erkak kishidagi nimaga shuni olloh arzimas suv deydi mahin degani tashlandiq degani so'zma so'z tarjima qilganda bu ham ilmiy mo'jiza oyatlardan chunki inson otasidan chiqqan bir dona urug'lik ana shundangina yaraladi unga qo'shilib u bilan birga otasidan chiqqan qolgan millionlagan urug'liklar keraksiz bo'lib tushib ketadi masalan hozir shu yerda o'tirgan har birimizni yonimizda kamida bir million ikki million sherigimiz bo'lgan onamizni qorniga tushganimizda qolganlar qayerga ketdi qolganlar tashlandiq bo'ldi tashlab yuborildi ular bor yo'g'i bitta urug'likdan bizni otamizdan sulolamiz ya'ni genlarimiz onaga o'tdi qolgani mahin keraksiz bo'lib tashlab yuborildi bu mikroskopik jarayonni ya'ni bitta urug'lik olinib u orqali sulola ya'ni informatsiyalar onaga o'tib keyin qolgan urug'liklar mahin bo'lib tushib ketishligini rasululloh sallallohu alayhi vasallam mikroskoplarda ko'rib o'tirmaganlar uni buni hammasini yaratgan olloh xabar qilyapti ana <míner> shuning uchun ham doim qur'onda urug'likni mahin deb zikr qilinadi ya'ni tashlab yuboriladigan narsa degani keyin aytadiki so'ngra uni tekisladi ya'ni haligi inson embrion holatida qarasangiz chuvalchangdek narsa bo'ladi na bosh na oyoq bor unda na tana bor na a'zo bor uni tekislaydi keyin olloh ya'ni unga shakl beradi unga o'z ruhidan pufladi ya'ni onglik ruh kirgizadi insonga o'z ruhidan degani shu allohni bir yuzi kiradi degani emas xos bir ruh degani vso'ngra sizlarga shunday qilib ruhidan puflab va sizlarga eshitish ko'rish afida anglash qobiliyatlarini qilib berdi bular hammasi ya'ni inson onani qornida turgan paytda mana shu tartibda shakllanadi birinchi insonni ko'rinishi unga ruh kirish undan so'ng quloq teshigi ochiladi keyin ko'z shakllanadi keyin miya ishlay boshlaydi afida degani ana shu shuncha narsalarni olloh qilib beradida inson nima qiladi keyin chiqib olloh yo'q deydi yoki u meni qayta tiriltira olmaydi deydi shuning uchun oyatni davomida naqadar oz shukur qilasizlar deyapti endi oz shukur qilish bilan inson kifoyalansa ham qanidi indamay o'tirsa yo'q inkor qila boshlaydi indamay o'tirishdan keyin u undanda oshib tushgan narsa endi bu nima deydi inson olloh aytyaptiki o'ninchi oyatda va aytadiki endi ular kelib axir biz yerga kirib yo'q bo'lib ketsak kirib chirib ya'ni endi biz yangitadan yaratilamizmi deydilar balki ular robbilariga yo'liqishga kofirlardir ya'ni inson kelib yerga kirib chirib yo'q bo'lib ketsam qanday yana qayta tirilaman deydi o'zing yo'q chirib yotganding yerda qanday qayta qanday paydo bo'lding dunyoga kelding buni nima farqi bor ya'ni hozir mana mavjud bo'lsak mavjudligimizdan avval nima edik yerda element bo'lib yotgan edik otamiz yedi yerdan ozuqani onamiz yedi shundan urug'likka aylandikda insonga aylanib o'sib chiqdik xuddi shu jarayonni endi yana qaytarilinishi nimasi ajablanarlik inson ollohni yaratishi orqali dunyoga keldida lekin o'zini xuddiki laylakdan tushib qolgandek tasavvur qiladi yo'q joydan kelgandek qanday olloh yaratgan bo'lsa xuddi shunday yana qayta yaratadi agar biz yo'q bo'lib ketsak qanday qayta tirilamiz desa kimdir sizga unga aytingki o'zi yo'q edikku qanday qayta tirildik yo'q bo'lib turib tirilganimiz dalil yana yo'q bo'lib turib tirilamiz endi e'tibor bering olloh insonni yaratishdan avval koinotni yaratishni zikr qildi so'ngra jonivorlarni yaratishdi keyin inson zotini paydo qilganini keyin endi qayta tirilishdi demak aylanish qonunini olloh bizga tushuntiryapti hamma makki suralarda shunaqa qiladi chunki agar biz ana shu aylanish qonunini tushunsak qiyomatga iymonimiz paydo bo'ladi bu o'zi fizikada ham bor narsa energiyani saqlanish qonuni deyiladi energiya borliqda yo'qolib ketmaydi nimadandir nimaga aylanadi ana shu dalilki koinot ham yo'qolib o'z o'zidan yo'q bo'lib ketmaydi u boshqa dunyoga aylanadi u yangi haftamiz bo'ladi bizda mana bu yerda olti kunda yaratib keyin arshga ko'tarilganligini zikr ham hikmat shu edi ya'ni bu sizlarni haftanglar degani oldinglarda keyin yangi hafta bor uki oxirat olami keyin olloh aytyaptiki biz yangi qayta tirilamizmi deyuvchilarga balki ular robbilariga kofirdirlar ya'ni ularga qayta tirilish juda mushkul narsa emas aslida ularni o'zlari ham tushunib o'tiribdi qayta tirilish osonligini asli ularni muammosi nima edi ana shuni aytyapti olloh balki ularning muammosi ular robbisiga kofir ya'ni allohni oldiga borib unga yo'liqish unga hisob berish desa dunyoda inson erklari cheklanadiku nimanidir qilma nimanidir qil degan narsalar paydo bo'ladi o'z o'zidan keyin robbisiga yo'liqish e'tiqodi insonda paydo bo'lgach ularga ana shu yoqmaydi qolgan narsalar bahona ekan u qanday tirilaman chirib ketganman irib ketganman degan gaplar asli kasallikni kalavasini uchi qayerda ana shuni olloh tushuntiryapti ular robbisiga yo'liqqisi kelmaydi deyapti bu uslubni biz o'rganishimiz kerak Yani, ko'pincha bir odamlardan bir narsalarga raddiyalarni işte bi eshitib yotasiz o'shanda siz o'sha juziy raddiyalarga chalg'imasligingiz kerak ekan masalani asli tomiriga bol turishingiz kerak masalan aytishingiz kerakki bu odam mana mana bu gaplarni gapirib bahona qilyapti asli bu odamni ichkari miyasidagi mana bu mana shu balhum degan joydan chiqyapti buni ushun uchun biz uchun bir, bir misol keltiraman masalan bugun bizni millatni ichida har kun bitta muammo chiqib turadi qarasangiz hali qarasa hijob muammosi odamlar aytadi nima qilar ekan shu masullar shu bir parcha lattaga yopishib deydi nima qiladi shularga ruxsat bersanglar hali qarasangiz odamlarni molini yeganlari zulm qilib qamagani bu muammolar tugamaydi agar bular bilan bitta bitta ovora bo'laversangiz asl muammo nima edi asl muammo olloh mana oyatda aytgan narsa ular robbisiga yo'liqishga kofirligi tagidan keling masalan ularda o'zi iymon yo'q uni iymoni yo'qligini tanqid qilmas ekansiz qolgan narsalarni yo'qligini gapirishingiz unga umuman foyda qilmaydi hijobimga teginma molimni yema zulm qilma farzandimga degan gaplar ho'p mayli gapirilsin bu ham lekin odamda robbisiga yo'liqishga iymon bo'lsa bo'lmasa bu bular foyda qilmaydi ana shuni olloh tagidan keldi ular o'zi robbisiga yo'liqishga kofirdir deyapti chunki insonda agar robbimga yo'liqaman degan e'tiqod paydo bo'lsa ana yani shunga iymon shu iymon o'zi keyin uni tarbiyalaydi insonda keyin birdaniga savol tug'iladida robbimga yo'liqar ekanman robbim nima qiladi keyin meni osiy bo'lsang do'zaxga tiqadi deysiz itoat qilsang jannatga tabiiyki u itoat nima deydi keyin va osiylik nima deydi keyin unga qur'onni taqdim qilasiz mana mana shuni ichida kelgan gaplar itoat va osiyliklar ana shunday masalani yechimini olloh o'rgatyapti endi inson xohlasin xohlamasin robbisiga yo'liqadi bu o'lim bilan bo'ladi shuning uchun o'n birinchi oyatda olloh o'limni gapiradi endi qo'l <laughs> deydi shularga ayting ya'ni robbisiga yo'liqishdan qochib har xil narsani bahona qilayotgan odamlarga sizlarni sizlarga vakil qilingan o'lim farishtasi vafot ettiradi so'ngra robbilaringga qaytarilnasizlar ya'ni bu haqiqatni ko'rmay yurishga inson o'zini o'zi aldashidan boshqa narsa emas hamma biladi o'ladi hamma to'g'rimi keyin qayerga ketadi odam robbisiga qaytariladi xohlaysanmi xohlamaysanmi baribir aollohga qaytasan demak bundan qochib yurib bo'lmaydi endi olloh oyatda o'lim farishtasi sizlarni vafot ettiradi deyapti bundan chiqyaptiki go'yoki u bitta farishta okay, uki o'sha o'zimiz bilgan azroil alayhissalom ammo boshqa oyatlarda olloh ularni ko'p farishtalar ekanini aytgan masalan niso surasining to'qson yettinchi deydi maloikalar Mala ularni vafot ettirayotganda deb gapiradi maloikalar deyaptiku shuning muhammad surasining yigirma yettinchi oyatida e maloikalar Mala ularni vafot ettirganda ahvollari qanday bo'larekan deydi bu yerda ham bitta farishta emas malaika deyapti udi shuning anaom surasining yetmish birinchi ham tavaffau rusuluna bizning elchilarimiz uni vafot ettiradi deydi bundan chiqadiki demak bosh maloika maloikalarni o'lim farishtalarining boshlig'i u malakul mavut azroil uni qo'lida yordamchilari bor shuning uchun ham bir oyatda mana malakul mavut deb kelsa boshqa oyatda malaika deb kelyapti u kim ekan uni farishtasi alladi bikum u sizlarga vakil qilingan farishtadir ya'ni joninglarni olishga vakil qilingan savol so, olloh o'zi bizni jonimizni ol oladiku to'g'rimi lekin shunga qaramasdan demak jonimizni olishga farishtalarni vakil qilgan ekan qolgan ishlarda ham xuddi shunday hammasini o'zi olloh qila oladi lekin farishtalarni vakil qilgan agar shu yerdan hozir sizga aytsam men tasavvur qiling mana shu oyat dalilki podshoh o'ziga yordamchilar olib ularga ishlarni vakolatiga topshirishi joizligiga mana shu oyatda ishora bor desam shu dalil olish uslubini qabul qila olasizmi bugun miyasiz qilgan odamlar qur'onni robbisini kitobini tushunmaydiganlar undan dalil olish uslubini tushunmaydiganlar ana shunday qilsangiz sizga hozir takfir chiqaradi bu olloh bilan maloikalarni o'rtasidagi ishlarni vakolatlarni deydi odamlar deydi podshohlar bilan odamlar o'rtasidagi vakolatlarga qiyoslayapti deydi endi unda qarangki ana shu oyatni tafsirini oching imom qurtubiy tafsirini o'qing imom qurtubiy ba'zi ulamolardan deb da daql qilganlar shu oyatdan ana shu masalaga dalil olishgan vakolat ya'ni inson o'zini ishini boshqa bir odamga topshirishi masalasiga vakillik tizimiga shariatdagi umuman o'zi dunyodagi faqat shariatda emas bu dunyoda o'zi vakillik tizimi bor mana shu oyatdan dalil olgan olloh o'z jonini oladi maxluqotlarini lekin kimni malakul mautni shunga vakil qilgan degan joydan dalil olish kerak bu qiyos emas bu ishoratul nas deyiladi uni istidlol uslubi deyiladi yes, buni inson miyasi ochiqroq bo'lishi kerak bu qur'on bizga har bitta so'zi ge uni dalil bekorga kelmagan u demak mana shu oyatda shu vakillik tizimiga ishora bor bire va bu bilan biz faqat vakillik tizimi emas umuman <laughs> olganda istidlol ya'ni dalil olish uslubini o'rganyapmiz imom qultibiyi tafsirlarida kelganmana shu masala to'g'ri unga ibnal arobiy rahmaulloh ba'zi e'tirozlar bildirganlar bu ollohni va o'lim farishtasi o'rtasidagi vakolatni inson bilan inson o'rtasidagi vakolat deb aytolmaymiz deganlar shunga taqqoslab lekin shu baribir uslubga ishora bor shu yerda endi keyingi oyatga o'tamiz unda olloh ularni qiyomatdagi ahvollarini bayon qiladi agar bir ko'rsangiz edi o'shanda jinoyatchilarni ahvolini ular boshlarini egib o'tirishliklarini robbilarining huzurida ey robbimiz ko'rdik va eshitdik bizni qaytargin solih amal qilamiz biz ishonuvchilardanmiz deyishlarini ko'rsangiz edi deydi demak bugun kibr qilib dinni istehzo qilib yotgan odamlar ertaga bo'ynini egib suvga tushgan mushukday bo'lib yalinib o'tirishini ko'rsangiz ahvoli ni bo'lardi deyapti inson bugun agar ollohga boshini egmasa ertaga qiyomatda egar ekan mana qarang agar bugun haqni ko'rmasa ertaga qiyomatda ko'rar ekan agar bugun eshitmasa haqni ertaga qiyomatda eshitar ekan lekin befoyda bo'ladi hammasi olloh bugun bizdan eshitishimizni ko'rishimizni va boshimizni egishimizni istaydi ertaga majburiy ko'rgandan keyin emas endi oyatda mujrimun kalimasi keldi yana u jinoyatchilar degani biz shu paytgacha tafsir darslarida yigirmanchi marta o'tyapmiz mana shu so'zni ollohga iymon keltirmaslik u o'zini shaxsiy ixtiyori emas ekan inson u jinoyat ekan u sizga savol bir inson jinoyat qilsa ha o'zi javob beradida deb tashlab qo'yamizmi tasavvur qiling hozir bir qotillik sodir bo'ldi bir mamlakatda kim shu qotilni ha o'zi javob beradida nima ishing bor deydi hech qaysi davlatda menimcha unaqangi qonun yo'q albatta qotil odam jinoyatchi deyiladi ushlab jazolanish kerak xuddi shunday odamlarga tushuntirishimiz kerakki biz ollohni shariatiga amal qilmaslik ham jinoyat ha o'zi javob beradida deb oddiygina qilib uni chetaga surib ketavermaydi dalil bu jinoyatligiga olloh so'zma so'z unaqa odamlarni mana aytyapmiz shu paytgacha to'qqiz pora qur'onda tafsirida yigirmanchi marta o'tyapmiz olloh ularni muideydi jinoyatchilar deydi shariatiga amal qilmaydiganlar jinoyatchini tashlab qo'yishga kelishmadik kelishdik tashlab qo'ymaslikka kelishdik xuddi shundey mana bu jinoyatchilarni ham tashlab qo'yib bo'lmaydi shuning uchun iymon keltirsa keltiradi keltirmasa keltirmaydi deb uni ushlab jazolanadi iymon keltirmasa amal qilmasa agar bu avvalambor o'shani o'ziga foyda ertaga mana shunaqa qilib boshini engishtirib ko'rdim eshitdim qaytar amal qilay deb o'tirmaydi bugun uni o'sha boshini egib ko'rgizib unga eshittirib amal qildiramiz chunki endi o'sha jinoyatchilarni ahvolini olloh shunday tasvirlayaptiki qarasangiz ularni ahvolini ular, ular bugun musulmonlarni shunaqa tasvirlagan bo'ladi masalan birinchi qarang valo taro ularni ko'rsangiz edi de, deyapti bu degani hammaga olamonga qiyomatda ularni ko'rsatiladi ular bugun shunday qilmaydimi musulmonlarni ular bugun musulmonlarni mı, shunday qiladi butun televizordan olib chiqib jinoyatchilar deb ko'rsatadi ikkinchidan ularni jinoyatchi deb nomlashini qarang chunki ular dunyoda musulmonlarni shunaqa deb nomlagan jinoyatchilar deb uchinchidan boshini egib o'tirishlarini ko'rsangiz ko'rsangizedi deyapti ular ham bugun musulmonlarni qafasga tiqib qo'yib boshini egilgan holatda rasmga videoga olib shunaqa qilib ko'rsatadida ayni o'zlari ham shunaqa o'tirarkan ertag to'rtinchidan robbilarining huzurida ya'ni katta bir mahkama bo'lyapti go'yo oliy sud bor ana o'sha yerda ular boshini egib o'tiribdi chunki dunyoda musulmonlar ular shunday qilgan o'zlaricha tepada oliy sud hakamlar bo'lib o'tirib olishgan musulmonni esa jinoyatchiga aylantirib boshini egizeb olib chiqib qo'yishgan bu to'rtinchi o'xshashlik keyin beshinchi o'xshashlikni qarang ey robbimiz ko'rdik eshitdik deyapti de. ya'ni aybimizga iqrormiz demoqchi bular ular musulmonlar dunyoda ayni shunday dedirganda de. qafasga tiqib qo'yib ko'rdik mana jazoni eshitdik pushaymonmiz dedirtirishgan beshinchi o'xshashlik oltinchi o'xshashlikni qarang qaytar bizni solih amal qilamiz aniq ishondik endi deyishyapti ular chunki dunyoda musulmonlarni ham ayni shunday de dedirtirgan pushaymonmiz aybimizga yana bir fursat beringlar bizga qaytib unday qilmaymiz aniq ishondik yo'limizni noto'g'riligiga dedirtirishgan endi o'zlari shu gaplarni gapirib o'tirishdi al jaza min jinsi amal deb ana shuni aytadi qanday amal qilgan bo'lsa o'zlariga yarasha shunday jazo beriladi ularga qizig'i endi kech deyishdi deyishadida o'sha paytda qamab yuborishadi keyin to'g'rimi musulmon odamni qarashmaydi unga ataydan shu e'tirof ettirtirib keyin baribir qambyori o'zlariga ham shunday qilinadi olloh ularni ham turg'izibi mana shunday boshini egdirib e'tirof ettirtiradida lekin baribir do'zaxga tiqib yuboradi buni oyatni davomida aytyapti ولكن حق القول مني لا جهنم أن من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إن نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون أجعل خالصك حرف النفس كهداية نبي القرآن بلدي لكن من دون سوء حق بلدي ألبت جHNم من الجنة والناس الذين بارشاذن طول درمان. rob ana shu kuninglarga yo'liqishinglarga yo'liqishinglarni unutganinglar uchun azobni tortinglar biz ham sizlarni unutdik va mangulik azobini totinglar qilgan amallaring sababidan deydi ana shunday qilib ularni dodvoyiga qaramasdan do'zaxga tiqib yuboryapti endi savol tug'iladi bu gaplar ularga aytilinadimi yo u hozir bizga aytilinyaptimi olloh qiyomatda بو أدم لا بلان جابش وترميل. الله يكرم اتية سوزم مومين صرازيكيين قال سو فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فتخطموهم سخريا حتى أن سوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. الله يكرمك تولى جهنم دا أوزنين الوسن menga gapirmanglar deydi kimdar aytishi mumkin mana gapiryaptiku hozir bu yerda ollohlgadeb olloh gapirmaydi ekan ularga biz hozir gapirishimizni gapirishimizda aytyaptikin olloh dalil mana shu mo'minun surasini shu oyatni davomida aytadiki chunki mening bandalarimdan bir firqasi gapirar edi ya'ni sizlarga deydi ular ey robbimiz biz iymon keltirdik bizni mag'firat qil rahm qil sen o'zing rahm qiluvchilarni yaxshisan deb gapirar edi sizlar bo'lsa ularni mazxara qilardinglar hatto ular sizlarga mening zikrimni unuttirib yubordi ya'ni fikringlar ularni ustidan kulish bo'lib meni zikrimni ham unutib yubordinglar din diyonatni o'zi va sizlar ularni ustidan kulardinglar de, deydi demak biz hozir ularga aytganimiz uchun olloh keyin ularga qiyomatda gapirib o'tirmaydi menga yana bir fursat ber deganda olloh ularga keyin ki imkoniyat bermaydi nimaga desa chunki bir guruh bandalarim senga aytgan edi deydi ular bo'lsa bugun aytishimizni istamayapti biz jim o'tirishimiz kerak ekan kim do'zaxga ketsa o'zini ixtiyori ekan qanday qilib jim o'tiramiz olloh mana aytyaptiki bir bandalarim senga aytgan edi deb do'zaxga tiqish kerak uni ularni ollohni huzurida hujjati qolsinmi hech kimni olloh uni huzurida hujjat qolishiga yo'l qo'ymaydi ana yani, shuning uchun bir guruh bandalarni yani, olloh gapirtiradi a ular sizlarga aytgan edi deyish uchun demak mana <laughs> bu yerda aytyaptiki agar biz xohlasak hamma nafsga o'z hidoyatini berib qo'yardik yapti ya'ni kimgadir savol tug'ilishi mumkinda shu bechoralarga olloh bir yana imkoniyat bersa ehtimol chiqib ular amal qilarmidi birinchidan amal qilmaydi buni olloh boshqa surada aytdi agar ular dunyoga qaytarilsa yana o'sha eski holatiga qaytadi degan ikkinchidan ollohga unaqangi majburiy amal kerak emas ko'rib kelgandan keyin endi borarga joy qolmagandan borib amal qilish bu narsani olloh xohlamaydi agar unaqangi qilib majburlab amal qildirish kerak bo'lganda olloh aytyaptiki har bir nafsga o'zi hidoyatini berib qo'ygan bo'lardi masalan hamma o'zini ixtiyorisiz tug'ilgan to'g'rimi va o'zini ixtiyorisiz o'ladi agar jannatga kirisham majburiy bo'lganda olloh ana shunday qilib hammaga o'zi hidoyatn berib qo'yadi deyapti lekin olloh insondan ixtiyori bilan iymon keltirishini ixtiyori bilan amal qilishini xohlaydi shuning uchun aytyaptiki ana shu ixtiyor bilan qilmaganlarga mening so'zim haq bo'lgan jahannamni ins va jinlardan hammasi bilan to'ldiraman degan bunga o'xshagan oyatni sot surasining sakson beshinchi oyatida ham o'tdik bunda ham olloh aytdiki iblisga qarab aytgan jahannamni sendan va senga ergashganlarning hammasidan to'ldiraman degan ollohning so'zi haq ya'ni olloh bunga va'da bergan do'zax to'lmay qolmaydi buni jahannama halim talati oyatini tavsirida ham o'tdik alloh qiyomatda jahannamga to'ldingmi deydi oxiri olloh o'z rahmatidan oyog'i bilan bosib jahannamni to'ldiradi xullas uzr mazurlar foydasi yo'q ekan olloh aytyapti endi azobni totinglar mana bu yo'liqish kuninglarni unutganinglar uchun biz ham sizlarni unutib yubordik asli olloh unutmaydi lekin inson unga haq yetib borganda u ham o'zini eshitmaslikka ko'rmaslikka olib yuraverganda masalan hozir inson zoti o'zini musulmonman degan bir milliard inson zoti bo'lsa yoki o'zini musulmonman demaganlari ham musulmonchilik haqida eshitgan ko'cha ku'yda yurib xohlagan kofiringizdan so'rasangiz ham musulmonchilik nima desangiz har bir din deydi ular demak biladi eshitgan lekin o'zini bilmaslikka olib yuribdi hammasi ana shunday qilib muomala qiladi olloh ularga ham olloh ularni qichqirib yotganini eshitib bilib turadi lekin ularni eshitmaslikka bilmaslikka oladi ular shunday qilgan chunki ollohni dinini shuni sizlar ana shu yo'liqish kuninglarni unutgandek bo'lib o'zinglarni bilmaslikka solib olib yurganinglardek biz ham xuddi shunday sizlarni unutdik ya'ni bilmaslikka olamiz sizlarni degan aslida ular yodidan ko'tarilib qolish ma'nosida unutgan bo'lganda olloh azoblamasdi chunki alloh qur'onda aytib qo'yibdi robbin ey robbimiz unutsak xato qilsak bizni jazolama deb qo'ygan olloh bundan keyin mustijob qildimi shu duolaringni degan olloh unutganga azoblamaydi lekin unutgandek qilib o'zini tutishga tü azoblaydiki okay? ko'rmaslikka olib olibolib yuraveradi yani unga ham xuddi shunaqa muomala qiladi olloh ham uni ko'rmaslikka oladi qilgan amallaring sababdan mangulik azobini totinglar demak ikki jihatdan azoblanyapti ular qarang birinchisi oxiratni unutganlikka solib olgani uchun buni adamul mubalat dinga e'tiborsizlik deb nomlanadi ikkinchisi bimakuntun tamalun ta amallaring sababdan mangulik azobini tortinglar deyapti ana shu ikkinchisi birinchisidan kelib chiqadi birinchi inson dinga nisbatan g'oyru mubali e'tiborsiz bo'ladi keyin do'zaxga kiradigan amallarni qila boshlaydi ikkalasiga ham keyin alohida alohida jazosini tortar ekan mana bu e'tiborsizligingga mana bu esa qilgan amalingga deb demak bugun inson agar ertaga ollohga yo'liqishim bor o'shanda ekanman degan narsa uni hayolida doim yurmasa do'zaxga qarab ketayotgan odamni hayotida hayot kechiryapti ekan chunki mana o'sha yerda kirib do'zaxda azoblanayotganlarni olloh aytyapti ana shunaqa bo'lgan ularp endi bu oyatlardan eng oxirgi bir yana foyda shu bilan mavzuni yakunlaymiz modom do'zax to'lishi bor ekan shuning uchun ham biz yetqizamiz keyin jig'ib biyron bo'lmaymiz mana shu ahli sunna val jamoani boshqa toifalardan farqi ahli bidatlardan ko'pincha ahli bidatlarda ko'rasiz o'zini yo'liga odamlarni yurg'izish uchun jig'ibiyroni chiqaveradi so'kishadi urishadi haqoratlashadi odamlar bilan ha nimaga desa uni haqqa bo'ladi biz aytamizki agar u insonlar jannatga kirishi kerak bo'lsa unga bizdan olloh rahmlik ollohni rahmatidan o'tib bir inson do'zaxga qarab ketayotgan bo'lsa bilingki unga o'zi rahm qilinishi kerak emas kimlardir chunki do'zax bilan to'lish kerak o'shanga o'xshaganlar bilan to'ladi biz shuning uchun ham da'vatdan uyog'iga va jihoddan u yog'iga jig'ib yiyronimiz chiqmaydi odamzodga ke. qayerga ketsa ketsin deb keyin aytamiz ular ollohni unutganlar olloh ham shuning uchun ularni unutib yuborgan mana shu yergacha do'zaxiylar sifatlari qiyomatdagi ahvollari gapirildi endi keyingi oyatdan o'n beshinchi oyatda jannatiylarni sifatlari va ularni jannatdagi ba'zi ne'matlari haqida gapiriladi inshaalloh keyingi darsda mana shu oyatdan davom ettiramiz illahi illahallh am